Xabaringiz bor, O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Eldor Shomurodov yozgi transferlar chog'ida Italiyaning Genova jamoasi safiga borib qo'shildi. Bugun hamyurtimiz yangi jamoasi safida Veronaga qarshi o'yinda ilk bor maydonga tushishi mumkin. Ko'pchilik mendan nega sof savdoni reklama qilasan deb so'raydi. Bilasizmi nimaga? Chunki sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 10 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringizning hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa, pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib, presslarni chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan, eng asosiysi tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Genova bosh murabbiyi Rolando Maran bugungi o'yin raqib jamoasi va jamoaga yangi qo'shilganlar haqida gapirdi. Genova kanaliga bergan intervyusida raqib haqida Verona so'nggi yillarda o'zini yanada kuchaytirdi. Haqiqatan ham u har qanday raqib bosimlariga turib bera oladigan jips jamoaga aylandi dedi. Odatda 3-5-2 sxemasida o'ynaydigan Genovada o'zgarishlar bo'ladimi? Forma haqida gapirish va kim maydonga tushishini aytishga hali erta, biz so'nggi mashg'ulotlarni kuzatyapmiz dedi murabbiy. Jamoaga yangi kelganlar ularning moslashishi qanday kechmoqda? Barcha Shomurodovga yordam bermoqdami? Bu haqda gapirar ekan Rolando Maran Shomurodovning maydonga tushish ishtiyoqini yuqori baholadi. So'nggi paytlarda jamoa ko'p mashg'ulot o'tkazmadi, biroq o'zbek katta ishtiyoq ko'rsatmoqda va Italiya futboliga tezroq qo'shilishga intilmoqda dedi murabbiy. Ma'lum bo'lishicha uchrashuvni Antonio Rapuano boshchiligidagi hakamlar brigadasi boshqarib boradi. Eslatib o'tamiz, Verona va Genoa jamoalari o'rtasidagi o'yin bugun 19-oktyabr kuni Toshkent vaqti bilan soat 23:45 da boshlanadi. Siz o'yinni Football TV kanali orqali tomosha qilishingiz mumkin.